Mana klientlarimiz grupa bo'lib kelishmoqda. Nasib bo'lsa, kimda kim ketmoqsa, mana Toshkent yozilgan, Toshkentdan chiqib ketiladi. Hozir Rossiya tomonga chiqib ketadi mana. Mana shu opaxonlarimiz ham ketishmoqda, oilaviy. Mana odamlarimiz hammasi kelib bo'lgan yo, kimda kim agar ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bilan qo'yaveramiz. Ichki tomonni ham ko'rsatib qo'yamiz. 3-4 sizniki edi. Topdingizmi opa? Joyingizni. Mana bartozimiz ham ketadi. Bunisini endi pasatkasini boshladik. Bundan ketmoqchi bo'lsa mana. Bemalol joy bilan.